Şu. Aleyküm selam. Şu ürün işlem ağabeyiz ki oyun. En azı bizden katlılar meyve, öşen ağabeyi, kelin taraflı işgeler aynıydı. Otonlarımızı biz kılamıyorsak, köpçülüğün de karşımızda biz o kadar bir kelin taraflı. Biz şu kelin taraflı özümüz o beri, meyve, kıra. Otonlarımız geldi, özleri kılıçta bir oğan gelmişe doğru kırıp koyar. Şimdi bir kere tamamen razı kılabilen bunu da yiyin. Ha, Allah acil besin. Mana şu fikir özü muhim. Bebaha, kımmetbaha fikir şu. Yaşlar şunu oylaştığını özü katten yeme. Erkek kişi hatın aladı. O hatınını cay bilen tahminleydi, kiyim, keçek, azuk, avukat, hemen narsasını boynuna aladı. Tuyuyam erkek kişi kıladı. Hatın kişiye hiç narsa yüklemezlik gerek. Şimdi bizde uruf adetlerine göre asasen ayollar, katta yaştaki ayollar buzadı bu işin. Erkekler ayollarga labbay deb qo'ygan ko'pcha narsada. O'shaning uchun bunda ham g'ing deyamayapti. Lekin erkaklarni uyg'otish kerak. Noto'g'ri bu, erkaklik shaniga noto'g'ri. Erkaklik shaniga noto'g'ri. Bitta qo'yi berib qo'yadi. Yo'q. Keyin 8 marta kuyov jo'ralari bilan borib, qo'yi ham yeb keladi borib. Qolgan hamma narsani kelinga qildirishyapti. Noto'g'ri bu. Nomus, yoshlarimiz shu fikrni o'ylashligi katta gap. Endi buni murosaga keltirish qanday bo'ladi? Ota-onalarga tushuntirish kerak o'zi. Endi yoshlar pul topa olmasdan, uylana olmasdan qiynalib yurganlari nochor qolib ketib qoladi. Avvalo musulmon odam jamiyatda oldi inson bo'lish kerak. Harakat qilish kerak, rizq Allohdan albatta, lekin maqsadni baland qo'yish kerak. Allohni menga beradigan omonatini o'zim ta'minlayin degan maqsad bilan harakat qilish kerak. Ota-ona tushunmasa, o'sha narga yo'lni qilib ko'rish kerak. O'sha qis tomonga borib to'g'ri tushuntirib, shariat bo'yicha mana shu masalalarda joiz emas. Mana olib bera qolay, sizlar ota-onamni roziligi uchun qilsanglar bo'ladi. Bu ham bitta yo'li. Lekin qachongacha bunaqa xiyla qilinadi? To'g'risi hammaga tushuntirish kerak. Buni ko'proq gapirish kerak imomlarimiz. To'ylarda, boshqa joylarda buni aytaverish kerak, aytaverish kerak. Ulamolarning xizmati shu o'zi. Toshkentga, Toshkentning urufida 80-90 yillarda bid'atlar uchiga chiqqan edi. Juda ham haddan oshgan darajada edi. Shu darajada bo'lgan ediki, odamlar faqat bid'atning ichida yashardi. Sababini ulamolar tushuntirardi ilgariroqda, chunki o'rusning davri, ateist dahriylarning davri edi. U davrda islom nomini tamomiyla yo'qqa chiqarishgan payt. Odamlar islomning ko'rinishi bo'lsa ham qilishlikka harakat qilib bid'atlarga kirib ketgan davr. Indashmagan ulamolar qilib yurgan. Qilganlarga indashmagan. Keyinchalik ulamolar chiqib gapirishni boshladi. Hozir juda saviyaga kelib qolgan. Hozir xijolat qiladi Toshkentda ayol tomon kelib uyni bezaymiz, parda osamiz deb xijolat qiladi. Erkaklar shu darajaga keldi. Ya'ni gapiraverish oqibatida odamlar tushundi. Andijonda ajoyib hodisa. 40 kungacha mazar tashiydi. Mazar o'zi arabcha o'zi mohazar o'zi. Xayru ta'am mohazar degan maqol bor. Ovqatning eng yaxshi tayyori degan. O'sha tayyorini 40 kun tashishadi. Uch mahal ertalab kofesi bo'lish kerak, qaymog'i bo'lish kerak, uzumi bo'lish kerak, balosi battari bo'lish kerak. Peshinga yana boshqa, kechqurunga boshqa. 40 kun kelinni tushgan uyini oldidan ijaraga joy olishadi. Bir oshpazni uni bog'lashadi. O'sha yerda ovqat qildirishib kirgizishadi. Bular hozir Andijon xalqi ichida erkaklar uchun nomus sifatida qabul qilinyapti. Ya'ni Andijonni erkaklari ko'tarmayapti buni. Chunki haqiqiy erkaklar bu millat haqiqiy rujulati bor millat. Bu narsalarga ayollarning qo'li aralashganligi shundan. Bu ishni to'xtatish kerak. Tushuntirish kerak, aytish kerak. Ya'ni keskin qivormaslik kerak to'g'ri. Chunki vaziyat odamlar tushungunga qadar keskinlashib ketishi mumkin. Tushuntirish kerak, o'rgatish kerak. Avvalo kuyovni qo'liga Alloh taolo baraka bersin. Sekin-sekin bu narsalar to'g'ri bo'ladi.